Assalomu alaykum aziz talabalar. Bizning bugungi mavzuimiz nomi karbon kislotalar va uning vositalari. Karbon kislotalarining bizga ma'lum asosiy vakillaridan sirka kislota va chumoli kislota ma'lum. Demak, bugungi laboratoriya darsimizda sirka kislotasi olinishini ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi natriy asetat tuzi, konsentrlangan sulfat kislota va indikator qog'ozi, quruq probirka va quruq yoqilgi kerak bo'ladi. Buning uchun biz birinchi quruq probirkaga oldindan o'lchab olingan 1 ml natriy asetat tuzini solamiz. Buning ustiga esa 1 ml sulfat kislotadan quyamiz. Probirkamiz o'lchov birliklari bor probirka bo'lishi kerak va biz undan 1 ml sulfat kislotasini, ya'ni konsentrlangan sulfat kislotasini quyamiz. Quruq yoqilg'idan foydalangan holatda quruq yoqilg'imizni yoqib olamiz. Va aralashmamizni qizdirib olamiz. Qizdirishda davom etish holatida bizda sirka kislota ajralib chiqish jarayonini biz uni o'tkir hididan bilib olsak bo'ladi. Mana reaksiya davom etyapti. Qizdirish natijasida reaksiya tezlashyapti va sirka kislotasini o'tkir hidli hididan sirka kislotasini o'tkir hidi ajralib chiqayotganda biz buni bilib olishimiz mumkin. Yana bir yo'li bu yerda kislota hosil bo'lish jarayonini indikator qog'ozidan foydalangan holatda ham bilib olsak bo'ladi. Demak, indikator qog'ozi bizda muhitni aniqlab beradi. Probirkani devori bo'ylab indikator qog'ozini tekkizganimizda mana indikator rangi o'zgardi va muhit kislotali ekanligini ko'rib oldik. Buni endi tajribasini doskaga yozib olamiz. Demak, bizga kerak bo'lgan natriy asetat aytadigan bo'lsak, bugungi darsimizda sirka kislotasi olinishini ko'rib chiqdik. Ularni hidi ajralishda o'tkir hididan va indikator qog'ozini pushti rangga kirishi bilan muhitda kislotaligini aniqlab oldik. Sizlarga uyga vazifa karbon kislotalarining fizik kimyoviy xossalarini o'qib o'rganish. Shu bilan darsimiz tamom.